uchun qarshingizda paydo bo'lamiz har kun sariq bola boshchiligida yana sizlar bilan bo'ladi o'sha aristokratlar yangi mavsum o'zgacha uslub quvnoqlikda kafe bolaga sog'inamiz muxlislarni endi navbat bizga sahnaga bir safar bo'ladi zo'r yerda bo'lsa kamchilik oldindan uzr bizda original mavzu bizda original kulgu oddiy bolalarmiz ammo aristokratik biz qo'yu Sözüden keyfiyet bular payda Çünkü bu yerdeginler bari zurgo Keyfiyetinizde bolsa muamma Her hafta kuzatın bizlerine Aristokratlar Yangi talqin yangisi bizda zerikmaysiz biz bilan aslo Bola quvnoq yoqimta qizda keyfiyatni qilamiz alo Biz safar bo'ladi zo'r zo'r Albatta tomoshalar sizga keladi manzur Ari ari aristokrati s vami komedianti S nami budet interesno Stop! O'zi hamma keldimi? Abbos Obid Sardor Diyor har galgidagi ishidan xushyor Asal bilan Maftuna pardoz xonada tayyor Rahimboy Muhammadani kemadi hali Ha yaxshi Sarvar qani? Manaman uxlab qolma Nima? Aristokratlar Astagfirullah. Ömer bitti kelinge kalıp pul to'lagandim, aksiya ketyapti shekilli. Mayli, ana. Kerakli yukni og'ir yo'q deydi-yu, ha? Xo'sh, qani kelin boshcha. Kuyov to'raga bitti kelin salom qiling-chi, qani. Oldin men salom qilaman, xavfsiz bo'lsa keyin bu. Dilehon Mən bu doğdur xom kəlləyizdə çimizdə qaçab gəldiyizmə? Yox, yox, Bahadır əkə, xafsizliyim üçün dadam yox desə, mən sepimgə qoşub biri vardı. Biləsə, mən qıladıyan işin həmməsini bu aldın qıladı. Həmməsini mə? Assalamu aleyküm. Kiyobola, assalamu aleyküm. Kiyobola, assalamu aleyküm. Ay, kəlin salam, xafsiz əkən bəyəmələ qılarsın. Bo'ldi. Uylarni bu orz havas qilaman, chimiliqda urf odatda qilaman dedim. Hammat pishdi. Alloh akbar. Bo'ldi. Tamom, urf odat qilmadi qilmang. Ay, hazirlashdim. Dilexon. Hazirlashdim. Hazirlik qilamiz. Qilamiz. Ey, o'la. Xo'sh, va mana urf odatlar yozilgan ekan. Qani, o'tiring, xo'sh. Birinchi bo'lib, qani Bu mana kelin bolaga asal yalatish kerak ekan. Xo'sh, qani. Oldim men yalayman, xavfsiz bo'lsa keyin bu. Qo'ling sho'r ekan, yerga o'ylaganmisan? Birinchi bo'lib sen yalashing bilganimda bir oy qo'lim yuvmagan bo'lardi. Mayl, muhabbat uchun odam nimalar qilmaydi, mayli. Xo'sh, keyingi urf odat. Kelin bolani maxsus yechish kerak ekan. Mana. Qani maxsus yechib bering. Mana. Oldin menikini yechasan, xavfsiz bo'lsa keyin bunikini. Dilexon! Xavfsizligim uchun. Iltimos. Bo'pti. Oho, titani kemasmi bu? Qurtlab ketibdi-yu. Tezroq kiydirmasang hidi chiqadi. Ale. Xo'sh, Dilexon. Kafe tushirmaymiz. Bugun hayotimizdagi eng yaxshi kun bo'lsa. Xo'sh, urf odatlarni davom ettiramiz. Xo'sh, keyingi urf odat. Ay, ay. Kelin bolani ro'molni yechib qo'yish kerak ekan. Voy, voy. Oldin meniki nega yechasan? Xavfsiz bo'lsa keyin bunikini. Ya, Dilexon, menga qarang. Bahodir aka, sevgimiz hurmatda. Iltimos sizdan. Yech. Sevgi uchun. Ah, tug'im bor. Dilexon,
28 yıl yaşayıp kaçandır uylansam çimildikta bitta huk kızını yetiştirip koyamadı boylamagandım. Hafsız ekan lekin juda soğuk ekan. Ya hozirchi dabdalang chiqaraman. Bahodir aka, bo'ldi, siz meni tushunmayapsiz, meni sevmas ekansiz, bo'ldi. Ketaman unda yig'ishtirib hamma narsani. Yo, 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 unaqa qilmang, Dilaxon. Men sizni yaxshi ko'raman, men sizga hamma narsaga tayyorman, jonimni Jabborga beraman sizga. Nima bo'lsa ko'rsam, ot bo'laman xolos. Mana. Mana Dilaxon. Hop. Oldim men minaman, hafsiz bo'lsa keyin bu. Dilaxon sizga emas, Dilaxon. Dilaxon sizga emas. O'zingiz, yo'q, men sizni yaxshi ko'raman. O'zingiz bo'lsang xo'sh. Urfodat ko'rsak bo'ladimi? Xo'sh, keyingi urfodat. Xo'sh. Ay, urfodatinga. Kelin bolani ko'tarib ko'rpaga otish kerak ekan. Keling. Xavfsizlik uchun. Hurmatli urfodat o'ylab topadigan xolalar. Ahranas bilan keladigan kelinlar uchun ham derazda ot yuborish degan urfodat qo'shib qo'yinglar iltimos. Voy bela. Dilaxon. Lekin men sizga osonlikcha erishmadim. Xavfsizlik uchun ahranangiz bo'ladimi, paxranangiz bo'ladimi? Menga qiziq yo'q. Men sizni yaxshi ko'raman. Sizni butun umr boshimda ko'tarib yuraman. Ishonmaysizmi? Xolasiz chiqing boshimga. Oldim men. Yo'q, hal ko'zimda ko'rinmay. Xavfsizlik uchun. Ey Dilaxon, bu tamam. Alloh haqqi, mashhur ekan. Bahodir aka, men ham shetimga keldim. Iltimos, bu safar aniq yo'q qilaylik. Dilaxon, lekin siz bilan albatta biz baxtli bo'lamiz. Hali siz menga ko'p farzandlar tug'ib berasiz. Oldim men. Menimcha xavfsiz bo'lsa kerak-a, to'g'ri o'zing. Xayriyat. Farosati borgan, lekinchi bo'ldi, mashhitimga keldi, bo'ldi. Alloh akbar, bo'ldi. Bo'ldi, Bahodir aka, o'tkazib ham yo'q qila olmaganmiz, bu safar yo'q qilaylik, jonimga tegdi. Mashina yo'q qilsak? Yo'q qilsak. Dadangiz to'shni xafa bo'lmaydimi? Yo'q, xafa bo'lmaydimi qizingizni? Yo'q, demaydi. Bo'ldi, bo'lmasa. Hozir xolalarning urfodatini qildikmi? Endi kuyovalarni o'zining shaxsiy lichniy urfodatlarini qilamiz. Qani kelin boshla. Qo'lga suv quyinchi. Xo'p bo'ladi. Xavfsizlik uchun men birinchi qo'yaman. Shaldir. Shalaplatmay qo'yma ol. Xo'sh. Dilaxon. Hola bey. Esingizdami? Ha. To'ydan oldin parklarda aylanib yurgan paytlarimiz. Ha. Oyog'im og'rib qolsa ko'tarib yurganlaringiz. Balki sen Dilaxonni ko'tarib yurgandirsan. Yo'q, Dilaxon meni ko'targan, to'g'rimi? Yana ko'taraymi? Ha, yana ko'tar. Mayli, xavfsizlik uchun. Chiq. Ay! Dilaxon! Xo'p. Esingizdami, fantanni oldiga olib borganingiz? Ha, esimda. Esingizdami, borni ham oldiga olib borganingiz? Esimda. Esingizdami, meni ko'tarib yugurganlaringiz? Voy, esimda. Ay, esingizdami, kalotizga tushib ketganingiz? Ha, esimda. Kutuldik. Ay betim. Parkda boshqa bolalarni mindirmang, xavfli ekan. Dilaxon. Ha. Esingizdan hincha qo'shiqlarga raqsga tushganimiz. Ha, esimda. Yana raqsga tushdik. Zarrasa jumayume. Are na de na de na. Zarrasa jumayume. Are na de na de na. Atuje jumayume. Are na de papa na. Ay burnum. Dilaxon sizga ahrona bo'laman deb betim aspalob ketadi shekilli. Nima qilsak bo'ladi? Nima qilsak qutulamiz bundan, to'g'ri? Bilmadim. A, bo'ldi. Dilaxon. Ha. Arqonni oling o'sha yerdan. Arqon. Arqon bo'lish kerak. Esingizdami?
Meni ishqimda kuyib yonib yurgan paytlaringiz. Ha, esimda. Meni o'zingiz osib qo'yganingiz. Esimda. Yana bitta o'zingiz osib qo'ying. Ey, menimcha bu toshli xavfli bo'lsa kerak. Bu yoqqa ol. Boshqa rufodat qilamiz. Telefon bo'ldi. Bo'ldi, men tugadim, tamom bo'ldi. Alloh akbar. Seriyoz aytib, bes prikol aytibman. Bo'ldi, tugadim. Mana shunda endi kulminatsion rufodatga o'tamiz. Meni kechiringlar, o'rtoqlar. Siz mayli xursand bo'lasiz. Ichkariga kiring. Ey. O'zim osadigan paytim keldi, shekilli. Moshkichini tayyor ichkardi. Moshkichini yeb olaylik. Ketdik. Ketdik. Ey! Stop. O'zimni ostim, xavfsiz aka. Dilxon, siz o'zingizni osishingiz mumkin. Sen xavfsizlik uchun ichkariga kir. Ohat! Havoni qaratinligini. Ali, şu havanı hem bulgadayım mı? O, o bana karı mazaklı üç yaptı. Mazza! Opa, şu mazarı biz gel bir getirin. Üçte devam et verin, gitmez. Orta sadık be. Fakat doğrusu neydi? Şu havada soru olmasam soralım hep ben. Yiğitiz var mı yok mu? Ne mi? Yigit? Ha. O, mançı. Umuman erkez otiga ishonmayman boru. O'zi sevgi, atnashenya degan narsaga boru. Umuman yaqinlashmayman, temin qolimmi? O'rtoq harbiylar, uzr ming bor. Sizlar davlatimiz uchun yaxshi xizmat qildingiz. Xizmat davomida o'zingizni ko'rsata oldingiz. Sizlar armiyaga kerakli xizmatchisizlar. Rahmat. Faqat panika qilmanglar. Oila a'zolaringizga tashakkur nomalar jo'natiladi. Muammo shundaki, parashutni ochilmaydiganini olibsizlar. Panika qilma, panika qilma. Hozir parashut ochilmasa, yerga tushsak oyog'imiz sinadi. Oyog'imiz sinadi emas, o'lamiz ham diyor. Men o'zimiz sug'urta qilganman-da. Shuni tushgandan keyin qancha berayekin, ha? O, qancha berishini bilmadim u. Go'rko bilan yug'ichga yetsa kerak. Ey! Google'dan qidirib ko'rishchi, parashut ochilmasa nima qilish kerak ekan? Qidiryapman. Agrich gapimi? Oy, oy, oy. Masi kungacha hali parashut ochilmaydiganlarni birorta trigini topisha olmagan ekan. Ha, bolalar, skori chaqirsammiki? O, jinni havoga skori nima keladi? Tushadigan joyimizga tezroq kelib turadi-da. Qara qora bulutlar yaqinlashyapti, havo ham aynayapti. Uydagilarga telefon qilib qo'ysammiki? Nima qilasan? Endi hali tashqariga kirib olgan bo'lsa, yomg'ir yog'masdan olib kirib qo'yadi-da. Ha, ho'lib ketadi. Ha, to'g'ri. Oy, bolalar. Bolalar, iltimos jim bo'lib turinglar. Mani bitta İşim var, armağan bab kalmasın hazır. Hani karman? Allah! Allah kozuma kemasınız diyeyim aman! Hazır toktap durayım. Allah nadirake! Nadirake masın diyeyim aman! Nadirake bollanı yığın kalmasın, yığın bollanı. Yığıl değil ama. Bolla masından yakış koraman. Bolla manı kim yakış koradı? Hamile yakış korasla mı? Manı unutmayın aslanı yakış koraman. Oh, oh! A vişi sortaga sopa! O'rtoqlar, panika qilmanglar. Tabiatni go'zallikdan bahramand bo'linglar. Qaytib bunday imkoniyat berilmaydi. Qaytganday, ortiqcha buyumlaringizni tashlab yuboring. Shunda yerga yengilroq tushasizlar. Ortiqcha buyum? Faqat tashlab yuboringlar. Menda ortiqcha buyum yo'q. Va borini tasha. Ha, bo'pti. Tak. Taro. Mayli. Tak, chixol bo'ladi. Ey, yordam berib yuboring. Chixolni nima qilasan, tepada? Ab, kiyimimga mos kelmasa-chi deb ovoladim. Tezroq tasha, yengilroq tursa.
hozir. Soch uchun sprey. Oho. Nima bor? Ta konsiler kerakmas bu ham. Dazmol? Yo'q, dazmolni tashlamayman. O, dazmolni nima qilasan? Sochim dabdala bo'ldi, bu chamoqda to'g'rilab olaman. A, o'rganlarki to'g'rilashdi, nima keragi bor? Bo'pti. Ey, yordam ber. Yordam ber Abdullayeva. Biz erkaklarda faqatgina birgina oshiqcha narsa bor ekan. Va bolalar 5 minutga bulut orqasiga o'tib keling. Nega? Nima qilasan? Ortiqcha narsalar tashlab yuboringlar dedi-yu. Ha, bo'pti, ehtiyot bo'l. Darmoningiz qanaqa? Ey, baribir o'lib ketamiz ekan. Rozi bo'lib qo'yaring. Ha, rozi bo'lmay qayga boradi, baribir o'lib ketamiz-ku. Tushunmayapman gapingizga. Yo'q, meni bitta armonim bor. Shu sevgan qizimga qimmat restoranda sevgis qorsam dedim, o'lib ketaman. Ha, parika qilma. Tushimizga hali bor. Orzu yushalishini olasanmi? Ha, bo'ldi. Siz sevgani bo'ling, serjant. Sodiq bo'lsin-da, sevgani bo'ling, men afsat bo'laman. Bo'ldi. Bo'ldi, orzuyimiz yushalsin-da. Xo'p, berib tur. Bo'pti. Salmandroq kelinglar, men sizlarga yetolmayman. Ha, o'sha. Ha, bo'pti. Ketdi. Fon. Abin. Loving you. Yaxshi keldingiz, meni. Anna. Rahmat, o'zingizni yaxshi uchvasizlar. Voy. Jirimni zo'rini qilibsiz. Rahmat. Ha, o'la. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uzr. Ming bor uzr, qizingizga yaqinroq kelganim uchun. Haliga nima buyurasiz? Ajal deb nomlangan restoranimizga xush kelibsiz. Hurmat bilan ketasiz. Nima buyuramiz? Ha. Rahmat, rahmat. Nima buyuramiz? Shampanski. Shampanski, xo'p bo'ladi. Shampanni qayerdan topaman endi? Bobur aka qarang. Ma, Abbos akizmanu. Ha, uzr. Ikrom aka qarang. To'g'ri. Kalish haykaliga tushyapmiz. Vau, kalish haykalini buzib tashlashgan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Buyurgan shampaningiz. Osmon deb o'tdi. Qatta shampanski oldingiz. Voy, haliga ana so'nkada sovuq choy bor edi-ku, shuni olib keldim. Mabodo tort buyurmaysizlarmi? Yo'q, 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 yo'q. Rahmat. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Gapiring. Voy, bilasizmi? Sizga bitta gap aytaman deyapman. Lekin ayta olmayapman-da. Tezroq ayting, hozir yeta olmaysiz. Ha, to'g'ri. Men sizni sevaman. Qoyil. Qoyil, qoyil. Orzuyim ushaldi. Men orzuyimchi. Seni nima orzuying bor? Ha, men uylanmaganman, bo'ydoqman. Bir to'y ko'ray, chimildiq ko'ray degandim-da. Ha, to'yni qilib berishim mumkin. Lekin chimildiq problema. Ha, ulg'aymiz, ulg'aymiz. Serjant Sodiqova. Bo'ldi. Kelin, kelin kim bo'ladi, kelin? Bo'pti, men bo'laman. Ha, sen bo'lasan, ey. Voy, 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 men yordam ber. Sodiqova. Qal, assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana Qulpidan hamda Qulpinoy xonlarning nikoh to'yiga xush kelibsizlar. Mana hozir bularga baxt ham tila olmaymiz. Vaziyat shunaqa. To'g'risini aytaman. Aka, tezlashing, chimildiq ulgimay qolamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Endi davrani ochib berish uchun mana opa odamimizni chaqiramiz. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, xush kelibsizlar. Mana bugun umri qisqa kelin-kuyovlarimizning to'yiga. Voy, mincha shabada betlar. Yo'q, og'riyapti lekin. Ota, tezlashtiring, chimildiq ulgimay. Ilohim, keling, baxtli bo'l. Qo'lni qo'yvor. Bali bo'lgan insholomon chuvagan. E, Alloh akbar. Bitta o'yinni ele ko'raqon, bas. Bo'ldi, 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 shashib ketdim. Yana kelin salom qilamiz. Ha, kelin salom. Kelin salom, ha. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ketdi. Boshladik-ku, boshladik. Kelin salomni boshladik. Salom, salom qiladi. Ibobilarni uchadi. Qabullaylang bulutlar, sizga salom, yor, yor. Ala. Bo'ldi. Komandir aloqaga. Aloqada, aloqada. Askarlarni xor qilgan, bizni bes parashutsiz tashlagan. Salom, salom qiladi. Ibobilarni uchadi. Qabullaylang, komandir. Sizga salom, yor, yor.
Rahmat. Ana. Usul diyen babladiz. Ha, rahmat. Komandir aloqa chiqyapti yo menimcha. Komandir? Diqqat, diqqat, harbiy xizmatchilar, faqat ayol harbiy xizmatchini parashyut ishlar ekan, to'polon qilmanglar, iltimos. Qo'rqma aka, qo'rqma aka, Nodir aka, Bobur aka, Ikrom aka, men tirik qoldim. Opa, orqangizda sumka og'ir bo'lsa ko'tarib olayapman. Bering. Qamataman, qamataman. Qo'y ko'rmagan opa, to'xtang. To'xtang, jim. Wow, odamlarni qara, chumaliga o'xshab ko'rinyapti. O'y, tentak, bu haqiqatan chumali, biz yetib keldik. Hurmatli harbiylar, sizlarni sinagan edik. Parashutingiz ishlaydi, bemalol ochishingiz mumkin. Komandir, biz tushib oldik. Oy, oy! Bu bollar qayoqqa tushib qoldik? Qo'rqib ketyapman. Ey, bollar irillama! Irillama! Yomon irillayapti bu bola, menga qara. Gapirma. Xo'p, nima qildik? TikTok'a zo'r joy ekan lekin. Atmosfera qir, u TikTok'ga dahshat video qilib trend bo'ladi. Voy qara, tayyormisan? Tayyorman. Ketdimi? Ey, atrofga qaranglar, urush bo'ldi, ikkinchi jahon urushiga tushib qoldik menimcha. Voy, ikkinchi jahon urushidamisiz? 1 minut. Qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tar. Dushmanlar qo'lga tushdi. Ha, dushman emasmiz. Siz dushman emas, o'zbekmisiz? Ha? Voy, brat, o'zbekmisiz? Ha, o'zbekman. O'zbekiston qayerdansiz? Ya, Qashqadaryodanmi? Ya, men ham Qashqadaryodanman. Qashqadaryo qayerdansiz? Chiroqchidan? Yo'qmi-yo, men ham Chiroqchidanman. Chiroqchidan qayerdansiz? Loytepasdan. Ya, men ham Loytepasdanman. Dadangiz ismi nima? Yashanbova. Men dadamiz va Yashanbova. Ismingiz nima? Hasan. Ya, meni xursand. Ya! Hazırlaştım. Men Samarqanddanman. Ye, mira Samarqanddanman. Samarqand qayerdas? Ishxondanman. Ye, mira Ishxondan. Ishxondan qayerda? Xina qishloqdanman. Ye, men ham xinadanman. Dadangiz ismi nima? Nasriddin. Ye, dadam ismi Nasriddin. Ismingiz nima? Hasan. Meniki Hasan. Hazırlaştım Anjandanman. Ye, men ham Anjandanman. Ye, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Lan, chalur, chalvasin. A, chavoringlar. Nima ahvol bu? Nima ahvol bu? Ikkinchi jahon urushi ketyapti, senlar bilan. Kiyvoga ustib oshingni qara, maynavotchilik bir urush ko'rganmisanlar, jang ko'rganmisanlar? Biz urush ko'rmaganmiz, lekin shikal ko'rib katta bo'lgan bolalarmiz. Shikal deganing nima degani endi, uka? Voy, bu dedi bu 1945 uchun turib. Okey, mana 1 minut qani. Shikal bu, mana tasavvur qiling, ikkalamiz urushib qoldik, bir-birimizga nervimiz chiqyapti. Xo'p, o'tiring. Ha, o'tirdim. Nima u, mamtiga olib panika qo'ysan-u, qanaqa bo'lasan-u, jonga tegib ketding-u, bashara yirtib tashlayman-u, romkenda bo'lib yura. Nimani yirtib tashlaysan uka? Nimalab tashlama, basharangni yirtaman, tushunarsizmi? Masha shikal bo'ladi, uka. Shu shikalmi? Ha, faqat oxirida urush janjal bo'lmaydi-da, yarashib, besh olib ketishadi. Ha, bu xotinlarning urushi uka. Tor joyiga. Qanaqa bolalarsanlar, o'sha bola aptavatdi. Urushga o'zingni hissiyni qo'shasan, tushundingmi? Hozir birgalikda fashistlarni o'ldirasizlar-ku. E, otang o'yinchog'imi bu senga? Men qara, yaxshilab turish, birgalikda hujum qilamiz. Bobo kalonlarimiz aytgan, agarda boldan firoq, yurakdan nodim, yurak firoqdir degan. Oke? Nemisni o'ldiramizmi? Nemisni o'ldiramiz. Hal birgalikda hujum qilamiz, bor. Sonini aniqla. Menmi? Ha, voy, sonini aniqla. Men o'zim hal yes qilib tashlayman. Bo'ldi. Hey! Shot degan ular. Nechta? Ha, 5 degan ular. Ha, 5 degan o'zim hal qilib qo'yaman. Ha. Ha, 10 ta bo'lishdi, 10 ta. 10 ta, 10 ta. Ha, 10 ta. 10 ta. Vo, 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 vo. Ha, mana toponchada o'zim hal qilaman. Tur, tur. Ha. Ey, 15 ta bo'lishdi, 15 ta. 15 ta, 15 ta. Qani? 15 ta. Chetdik, birgalikda hujum qilamiz. 50 ta bo'lishdi. 50 ta? Brat, qayerga? Qayerga? Men orqadan hujum qilaman, xo'pmi? Shu yerda turib turish, men orqadan hujum qilaman. Ey, qarachi. Voy, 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 voy. Voy! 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 Voy!
Sana joyim bu joy demez. Erta chiqib oling. Bora kirib ketgan bo'lsin. Seriyozmi? Ha, erta chiqib oling. Bo'ldi, kechirasiz. Va, va bolalar. Ya düşmanlar yomon ekan, shunaqa otayapti, ko'zga kiradi ham demaydi o'q. Biz ketishimiz kerak. Ketish kerak, men qara. Yandex chaqiraman, ketamiz. Hisoblar. Qancha bo'lar ekan? Voy o! Kelishin 10 ming deb otundan ko'ra o'lib ketganimiz yaxshi-yu. Kim bor? Kim bor? Qo'lini, qo'lini. Voy otma! Otma, otma, otma. Otma. O'zimiznikimisanlar? Voy o'zbekmiz, soki. Ama o'zbekman, nima do'stsan? Ye, ye, ota o'zbekmisiz? O'zbekman. O'zbekiston qayerdansiz? Toshkentdanman. Ye, men ham Toshkentdanman. Ey, bo'ldi. Ota? Ha. Ana. Urushga qariyalarni ham olib borishani. Qariyalarni urushga olib borishmaydi, shunchaki anchadan beri otmadim, bitta ot edimda. Qalaysan? Odam yavosh yo'qsiz, ha? Ha, shoqmiz, shoqmiz. Bo'la! Ey, bo'la! Bo'la! Voy! Yana erta chiqib olding, joying emas, hali bor, turib olgan biz. Mən joyim idi şu. Yox, hali var. Keçirəsiz. Düşmən! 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 Atma, atma, atma. Mən poştaşı mənə ya. Mən poştaşı. Valla, mən yəqən poştaşı ab geldim sənlə ya. Fakat parfümü ilə yedim, oğum mən. Tək. Tək, hocayım. Uy! Mırzalıyım hep. Ha! Nasreddinim. Mən! Mən Bekcanım. Mən! Vay, yaxşı. Boy! Yok, bu kanak mı okuyordun? Ben kanak. Ha? Familiyen mi? Ortiqip. Ortiqip! Ben! Böyle maşın akıllı okuyorduk. Gel lan, ben kanak. Kemperimden hatta ap geldi mi poçtalyon? Ap geldim, ap geldim. Bir çık hani. Öyle. Hani. Hatta bir çözgenimiz var değil mi? Hani. Ağzı. Hatta okup gari kemperimden kega. Aş, okuyma. Ay, mən sizi cüdəyəm sağındım. Qaçan kələs çınarı deyək də qutaman sizini oxırgi qoruşkənimiz ki. Qutama! Nəmə bu mayna qatçılı? Mən kəmpirimdən dedim bu. Başqa adamdan kəmtiyəm mən gəkəyəm mi bu? Uzun, uzun. Familiyəz bir xiləkəndə. Ola, adamı qırsan qovatır. Ded! Xəbu bu, mən? Mənə yəm qızım gə neçə mətdə izləmiz azgəm oqımıydı. Cavabən kəmin. Adaşasız Temur əkə? Ha? Adaşasız. Mən xan məxat rəyiz oqı gəmə. İyi? Yağınıza çıxdı. Kümə? Sminim, ha? Tanımadiz mi? Mən Nargiz mi? Nargiz? Temur əkə? Nargiz? Temur əkə? Nargiz! Anqov hazırlaştım. He? Romantik. Bana hatları oku gelene prosti. Ben hatini. Haa. Okey. Bir onun şahsi narsasını okuşu var şimdi de öyle ki. O katıl yaptı şimdi. Bu mu oldu? Join geldim. Ha, join de doğru çıktı şimdi. Vay be. Yesmen çıkıp oldu. Yapayım mı? Ha? Bu arada yukarı esnaf kekeye çıkasın. Hey, hey, ben yakara. Ben ketuam, ben boşta bir yerde gelme yok mu? Ben verme açıma. Ne bana? Hemen sen abara alıştı doğru mu? Lübboyun abara. Lübboyun ama. Lübboyun dersen abara. Alın, karın. Karuçi benim bitti, ağayınım 10 bin dolar karz o geldi ben de. Hala ben verme yap, şu an ders verip koş geri. Oldu, ver. Şunu. Vay. Vaptır, kagala diyor mu? Bir hıyanatçı. Okey, Nergiz gibi bitti poçta bu arada, ben bana verim var. Bol da beramiz, beramiz. Brat. Ya o'shatda gapirur. O'shatda. Ana bitta yaxshi ko'rgan qizim bor-da. Hop. U meni yaxshi ko'radi, men uni yaxshi ko'raman, lekin bir yildan beri uchrasha olmayapmiz o'shanga. Ashash. Lyuboy narsani olib bera olasiz. Ay, anaqa narsa bera olmayman. Ya, men pulni bera olmoqchiman, shikolat oladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi, yaxshi. Ay, qara. Sen, ben bir hattı var ki, generalga abarı ver alıysan mı? Buldu, buldu, abar abi. Abarısın, generalla katta alıkını bilesen, ha? Yok, bilmiyim mi? Neyse, kara.
Yaşlılar yeşet. Azalttan iki tane tağ geledi. Birinci tağdan ötesen, ikinci tağdan ötesen. Doğru yürüsen tünel geledi. Tünel geçsin de vagonga otursun altıncı bekletten. Doğru yürüp çaktaki on kolda geçin. Şimdi? Kaya yaşlılar yeşet. İki tane tağ geledi. Birinci tağdan ötesen, ikinci tağdan ötesen. Doğru yürüsen tünel geledi. Tünelde vagonga çıkıp altıncı bekletten. Doğru yürüp koridorda ikinci geçin çap kolda. Bıldı bıldı bıldı. Yetkiz abi yetkiz abi. Tez abi. Vaaa! Şunca yapırganım zalkı buldu ya. Aynen öyle. Gel! Uy! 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 Düşman! Düşman! Ayağım yok! Ay! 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 Ayağım! Ay! Ayağımı tağır tartıp kaldı! Ata! Ay! Ata! Bakır benim düşmanla eşitip kaladı! Nime? Bakır benim düşmanla eşitip kaladı! Nime deysen? Bakır mıyım? Düşmanla şotta eşit koladı! Ne? Bakır mıyım? Düşmanla şotta eşit koladı onunla! O cinli ne bakırsa düşmanla şotta ağzı eşit kolardı. Sağ bakıldım cinli. Oy atıyla! Ulgen gözol düşman kilaptı! Uzun ulgen gözol da ben yapırma, yapırma! Çim, çim, çim. Yapırmayla, yapırmayla. Abit. Ülgenge sol. Abit. Bitti prikolle. Anekdotu yamanı kep kaldı, eti mi? Cinli kap. Eti, eti yamanı kep kaldı. Eti. Bir günü bitti çoğun yaşlı diye gidip olup kaptı. Tüge hadi. It's tired. We pick my tire. It's tired, ha. Wait. İngilizce yapar. Okay, telis düşüyor gano. Wait. Çalı çaplı mı? Ya, malumca bu kıyas boydayım, moyla onu aptaşırken yarımını. Cinliler getirir ki bu getirir. Vay getirir mi? Okey, bitti TikTok'a video kılıyor. Okey, trenin de ulan. Gelin, okey. Bitti ha. Okey ha. Okey ha. Kışırın! Çık takı be, sırtağı! Başaran gel, taşırma! Yapma, mesim geçti. Yapma, mesim geçti. Vay beçer, şunca yapmanı yotla, şunca bir sıklığı da itham ediyor. Taydan çıptay aradı, taydan aradı. Atmayın beni. Çıptay. Sta. Moylar sen. Bir çıkar, Türk'ü yıkırsın sana. Maya kara. Biz hani atışını aldım, bir tane arsan sanki yaşla bir koyayım ola. Zat. Hakikatı bil. An? Ayşe hakikatı bilgeninden kim olsam hem razıma. Sen, beni, beş pişti kemerinden bugün oğlum sen. Oğlum. Ne var? Ota. Oğlum. Ota. Oğlum. Ota. Yeter ki kırsın sen kalem oğul. Kalem salam. Hala indi kolini kadar. Kolini kadar ya kadar. Bo'ldi, tamam. To'xtang. Men otishingizni oldin. Siz ham bitta haqiqatni bilib qo'ying. Aslida haqiqat shuki. Men rostdan ham siz o'g'lingizman. What? O'g'li? Ota. Bola? Ota. Üçte konuşun! Bola! Hazırlaştım! Tabii ki tanım daha yüzey! Ya on engi okşam, iki ton engi okşam sen sana rengi savuk! Entaj! Baktı! Şaşma! Tamam! Öldürsün, öldürür! Hamamız lazımız, leke ahirge hakikat! Hakikat, hakikata! Sen bana babu oğlumsan! Oğlumsan bari var, ne bakılıyım? Oğlumsan, oğlum! Beni at! Atır, oğlum! Ne hat ki? Rastan mı? Oğlum! Ata! Kanaka ata! Kırkın kırsın! Şimdi ayak oturuşuyor, kolini kadar! Eğer sütte yana bitti, karayını kuradığım olsam, otur dışıma duruyor kal başta! Duruyor kal, rengi soğuk! Говорит Москва. Германия полностью разгромлена.
TikTok mik baraka topkir yig'ishtirsang-chi, ko'zingni ochmaysanmi? Biz haqiqatan ham ikkinchi jahon urushidamiz. Bu davrda bilasanmi, qancha ota-bobolarimiz ona tuprog'imiz uchun, vatanimiz uchun jon olib, jon bergan, qon to'kkan. Baraka topkir, TikTokning qilishingni qara. To'g'ri. To'g'ri lekin. Shu mash zamonga tushib qolganimizga ham ko'p bo'lmadi. Qisqa vaqt ichida to'g'risini aytsam, onamni sog'indim. Sizlarchi? Bizi ham sog'indik. Onasini sog'inmaydigan bormi? Salom ona, ona jonginam. Yana sizga yozmoqdaman ha. Salomat bo'l aziz otam ham. Ukalarim yurgandir xushvaqt. Salom ona, ona jonginam. Yana sizga yozmoqdaman ha. Salomat bo'l aziz otam ham. Ukalarim yurgandir xushvaqt. Boshim uzra yulduz charog'im. Chegarada turibman sirgak. Yurt bilsin deb tinch va farovon. Doim bedor uradi yurak. Askar bo'lib ulg'aydim bugun. Ona vatan nedir angladim. Canım fida şu el yurt üçün. Mert babalar yılın tanladım. Hey! Hayır ona, hayır ona can. Daima tinç bolsun gönlingiz. Ve baktım ge bulin sağ aman. Salam bilen asker olingiz. Dostan Ergash Gudros qarsangilar. Harbiylarimizga hech qachon ko'z tegmasin. Biz sizlarni oldinglarda har doim ta'zim qilamiz. Rahmat kattakon. Ko'cha to'polar, ashla odam, erkaklar. Uy odam bu yoqqa yugurgan. Uy odam ayollar xursand, chiroyli ko'ylaklar kiyib olgan, zireklar taqib olgan, tilla uzuklar. Hayronman nima bayram, nima tomosha. Voy. Voy. Voylanib ketdi. Abu taqinchoqlar, qayoqda taqinchoqlar? Ishxonamizdan sovg'a qildi. Nahotki. Nahotki mansabing lavozimining oshdi. Nahotki endi sen Toshkentdagi eng katta magazinni glavniy farroshi bo'lsang. Yo'q, bugun qanaqa bayramligini bilmaysizmi? Qanaqa bayram? Sigiring tuqqan kunmi? Ya onangni mashina urib ketgan kunmi? Yo'q, bugun 8-mart. Xotin-qizlar bayrami. Nima? 8-chi mart. Bizni uyda men tirgaganman 8-chi mart bayrami. Nishonlanadi demoqchi. Nishonlanadi? Nishonlanadi demoqchi. Unda menga bayramga nima sovg'a olib keldingiz? Sovg'a? Ha? Sovg'a senga? Ha, sovg'a qara. Yuragimdan, yuragimni tub-tubidan, tub-tubidan otilib chiqayotgan ezgu tilaklar. Bo'ldi. Olib kelganman sovg'a. Olib kelganman. 2 oydan beri seni uchun harakat qilaman. 2 oydan beri seni go'zalligingni madh etadigan, qaddi-qomatingni madh etadigan, katta-katta shoirlar yozolmagan qasidani bitdim. Hammasi sen uchun. Qasida? Qasida emas, qasida. Aytingchi. Aytayman. Hayajonlanib ketyapman. Qara. 8 mart bugun. Onajonlar bayrami. Yo'llarga poyandoz. Dasta gullar boylama. Buni o'g'limiz birin sinib alabey bayramni yotib olgansiz. Yana sovg'a yo'q. Bo, nima desa bo'ladi? Bu olganman sovg'a. Olganman sovg'a. Olganmisiz? Olganman. Qani, bering. Oynadan pastga qara. Oynadan? Ha, pastga qara. Voy dadasi. Menga oldingizmi shu Mercedes mashinani? Yo, mashina emas u. Yoniga qara, nima ko'ryapsiz yonida? Yonida anu musor paqir bor ekan. Ichini ko'ryapsizmi, karobka bor? Ha,
Kurdum, kurdum. Bayramın ge tort alıyor kendim, yolda çürüp koydum. Taşıp gele kaldım o sırge. Kurdiz beni sevmeyiz, hatta bayramı soğuyamab kemabiz. Kege siz hıyanasız bilesin mi? Düşünmadım, nemege hıyanatçı bularken? Koçede gel deyip ki, doğru şimdi kiyen kızlarla karamasını ödmeyiz. Kaçan kızlarla karadım, kaçan kızlarla karadım, kaçan. Ay değil mi? Ispatlayayım mı? Hoş. Geçe, Brigitte ekranımızı sitaforge gel de minip gidiyen kızge mamnoku mamnoku akılıp gözü kustuzu. Kanak kılıp? Mamnoku akılıp. Öyle, gözüm kısmayayım mı? Maylı mı? Mamnoku kısama. Asaptan bu hamas, asaptan. Mamnoku bu koyayım mı asaptan? Çünkü yapsam mı? Yedin asabımdı. Hamas asap... Umidi ha? Hey, ne man kısı yapsız? Keçiyem hudu şuna restoran oturgan ayollarga borup, mamnoga kılık kılıp, gablaşıp geldiniz. Hammasi beva ayollar ekan oldiga borib tushuntirib chiqdim. Yaxshi ko'rgan xotinim bor, menda umid qilmanglar deb. Men sizga ishonmayman. Nima ishonmaysan, tavba qildim. Nima ishonmaysan, ishonsang bo'ladi-ku. Hey, nima u 5-chi qatorga qarab gapiryapsiz? Qaysi 5-chi qat o'tirgan stol yaxshi ekan, shunaqa stol olsak bo'lar ekan deyapman. Nima qarayman unga, tavba qildim. Qarayapsiz, shu yerda o'tirgan hamma qizlarga, ayollarga qarayapsiz. Kimga qarayman? 19-chi qatordagi tor yubka kiygan qizga qarayman yo kimga 20-chi qatordagi tor shim kiygan qizga qarayman yo tush qora tush kiygan qizga qarayman kimga qarayman? Ular bugun uyda yolg'iz qolishimni qayerdan biladi? Qayerdan? Bilen. Hey, yok bulmasın, ben bu. Numerim 99-536-82-43'lükünü kayadan biladı. Ayıp boyuz numerizi bana, bana, bana otururken kız gel, ayıp boyuz numerizi. Kim bilir? Şimdi karab otursun bana. Mamın gel mi? Ha. Ümidi Han, siz gel mi? Vay, vay hayırlaştın, vay kul bile hayırlaştılar. Koronavirüs yukadık o zaman. Maşayı karayım ama. Şimdi karab otursun. Ben mi? Şimdi ama. Ben, şimdi karayım ama. Şimdi ya, beni. Ben, seni. Yaxshi ko'raman, tushundingmi? Yaxshi. Ha? Nima? Unga qarab telefon ishora qilyapsizlar bir-biringizga. Kimga telefon ishora? Prosta menga shunaqa turish qulay. Hey? Ha? Nima qilyapsiz? Nimani qilsaman? Nima? Bularni ko'zingizni qistingiz bir-biringizga. Menga tuhmat qilma, men bor-ku, men qanoti yo'q farishtadan gapman. Mana qanaqa tushuntirsam bular sodiqman oilamga. Mana qara, bitta it. Oilani qo'riqlaydigan it. Ko'chadan o'tgan mashinaga yuguradi, ketidan huradi. A bu degani ruliga o'tirib haydat degani emas-ku. Men sizga ishonmayman. Doim hamma qizlarga qarab meni unutib qo'ygansiz. Hatto ismimni ham bilmaysiz. Nima keragi bor shu gaplarni? Atirgulim hozir. Ismimni ayting. Binafsham, qo'y shu gaplarni. Tezga ayting. Nilufarim, yig'ishtir bunaqa gaplarni. Bo'lmaysiz, ismimni ayting. Lolam, nima keragi bor hozir shu gaplarni? Xudoga shukr, Lola dedi. Siz bilasiz, meni sevmaysiz, hatto rashkan qilmaysiz. Obbo, jonga tegdi. Men seni shunaqa rashk qilaman. Seni shunaqa qattiq rashk qilganimdan borliging ham esimdan chiqib qoladi. U bu kim qarasa rashk qilaman-da, xotin? Qaraydi? Kim qaraydi? Mana buni o'tirgan hamma qarab o'tiribdi. Ya sen konkret gapir, qaysi biri qarayapti senga? Konkret aytayman. Qaysi? Mana buni pushti kiyib olgan mo'ylovli gulayib o'tirib kelgandan beri. Hashimi? Ha, mana. Aka nima qilganingiz bu? Sizni mehmon deb chaqirib nima qilganingiz? Burun ayolga qarayapsiz. Qaramang, orqaga qarang. Orqaga qarang. Orqaga qarang. Voy tushunmasang gap. Orqaga qarang, tavba qildim. Voy kulib. Orqaga qarang, baraka topkur. Qarang orqaga. Orqaga qarang. Mana, ko'rdingmi? Yana qaysi? Yana qaysi? Mono. Qar quyilmadingizda. Mamna qilib qo'yish. Qaramang burun ayolga. Orqaga qarang. Orqaga qarang. Yana qaysi? Ayt o'zim. Joyda qaysi biri? Joydami? Qaysi biri? Mana kelinda. Xo'sh. Mono ro'prada mo'ylovli qitiribdi menga. O qani tirjayapti. Qaysi biri? Qaysi biri? Mono gavdali mono. Ano sifatsi menga o'xshaydiganmi? Ha, soqolli. En yedis. Qariydi-da ko'zi bo'lgandan keyin. Ko'zi bo'lgani kim bu maymun deb qarayotgandir? Qayerdan bilaman? Qariydi-da endi. Maymun. Abbo. Ha? Nima? Ketaman. Qayerga ketasan? Onamnikiga. Xotin? Ha? A sen yetimsan-ku.
Bo'ldi, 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 bo'ldi. Ayol kishi bilan-chi ahmoq odam hazillashadi. Bu hazillashib ham bo'lmaydi. Oldim sovg'a. Qanaqa seni bayram kuni unutishim mumkin? Qanaqa qilib? 3 oydan beri kechasi ishda qolib, ishlab sen uchun yig'ib, terib, mana o'zim olmagan sovg'a. iPhone 12 Pro Max oldim, mana. Dede canısı. Dede. Siz ki bugün ne muhakkak kibiri? Balık mı? Vay, hamba nasıl var siz için? Gelin kollarınızı yerkelerinizi kalan koymayın, masaj koymayın, bellerinizi, kirlerinizi vermem. Uydu, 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 uydu. Ya ne bakalı ya, dedesi? Kim o? Hazır. Karaci. Hazır. Assalamu alaikum. Yaşımsız. Assalamu alaikum. Anaqa, ben şu pasta yaşayacağım. Koşunuyla ben de. Ha, gelin, gelin. Oşange, erim menge 12. iPhone olgan eken. Çiriz, eriz, beri varıp dile. Oşange menge beri al İslam'ı. Açtı kutamam mı? Ha? Anamdaki ketemen de değil mi kadın? Onam ölüp gitken. Bo'ldi, bo'ldi, yig'la, yig'lama bo'ldi. Ayollar bilan hazillashib bo'lmaydi, rostdan ham. Sovg'a olganman, hozir beraman. O'z umuman ayollarga e'tiborli bo'linglar. Mayli, qimmat sovg'a ola olmaslar. Mayli, bir dona gul, hech bo'lmasa, ikki og'iz shirin so'z bilan ayollarni tabriklab qo'yinglar, xursand bo'ladi. Ayollarimizni bayram bilan tabriklaymiz. Shoshmang, shoshmang. Menga qarang, siz gapirmay turing. Afrikancha til tushunmayapman de. Siz rostdan bizni bankimizda 24 soat dam olish kunlarisiz, premiya bonuslarsiz, hattoki pensiya olmaslikka rozi bo'lib, atigi 1 million so'mga ishlashga rozimisiz? Agar sizlarda yotib uxlagani joy bo'lsa, meniki rozi. Mayli, sizga yotib qolishga sharoit qilib beramiz. Bo'lmasa siz kerakli bo'ladigan tartib-intizom, qonun-qoidalar bilan yaxshilab tanishib oling. Mana marhamat. Wow! Wow! Qog'ozga printer yozibdi, qo'llari bilan printer qog'ozga yozibdi. Biz tarafda buni boshqa narsaga ishlatamiz. Biz yeymiz buni. Stop, stop, stop. Birinchilabdan buni yemaydi. Ikkinchilabdan buni printer yozmagan, buni printer chiqargan. Buni biz yozganmiz, tushundingizmi? Wow! Xo'p, sizga qonun-qoidani tushuntiradigan bo'lsam, birinchi qiladigan ishingiz, ha, mana. Xo'p, xodimlar kelayotgan paytida ularni bejigini yaxshilab tekshirishingiz kerak bo'ladi. Tushundingizmi? Ora. Men nima qilib otsam, u anoni burnini teshigiga kirib ketadi desam, bu aylanib turib kelib qoldi. Voy. Keling, menga qarang, bu yerda siz tushunmadingiz shekilli. Keling, hozir sizga o'zim ko'rsatib beraman, xo'pmi? Mana siz axranasiz, men xodim bo'laman, xo'pmi? Mana bu yerga o'tib kelamiz. Mana men kelyapman, mana keldim. Assalomu alaykum. Men bank xodimiman. Ichkariga kirsam bo'ladimi? Men akrana. Valaykum assalom. Bejigingiz qani? Voy! Ism qursin, qaray. Shu uyda esdan chiqib qopti-da. Meniki siznikini tushungan kiravering mayli. Stop, stop. Bunaqa qilish kerak emas. Tushunyapsizmi? Bunaqa qilish kerak emas. Agar men jinoyatchi bo'lsam-chi, xo'sh, nima bo'ladi? Jinoyatchi? Ha? Bo'lmasa seni ushlayman. Hozir meniki seni basharangni yirtib tashlaydi. Hozir. Totayk, jinoyatchi bo'lsa kuch ishlatish shart emas. Haliga kropkani bossang bo'ldi. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Hozir, hozir, hozir. To'xta! To'xta! Bosma! Bo'lmasa nima qilsin meniki? Seniki o'zini bossin. Bo'ldi, o'zini bosdi. Buyoqqa kel. Mana qara, bu tekshiruv, sinayapman men seni. Tekshiryapman, tushunyapsizmi? Bu sinov, sinov. Sinov. Buni bo'lar bo'lmasga bosmagin. Ha, bo'ldi. Buni bo'lgan bo'lmaganga bosma. Bo'lmasa seni qayiraman. Hozir meniki senikini qayiradi. Seniki o'zinikini qayirsin. Uzurasiz, uzurasiz, xo'jayin.
Lekin kuchin ko'p ekan lekin. Bizga shunaqa axranalar kerak edi. Mayli, seni qara. Sinov muddati bilan ishga olamiz. Rozimisan? Yotib qolishga joyingiz bo'lsa, meniki rozi. To'xta. Otama. To'xta. Menga qara. Qimirlasing otama, tushundingmi? Nima san maska kiymading? Maska? Ana, xotinimni kolgotkasini topolmadim. To'xta. Mena yetib olaman. Nimadir qil, bo'la qol, qonun qoidaga qarab ishla bo'l. Qonun qoida. Ha, qonun qoida. Kechirasiz, bejigingiz qani? Ruxsatnoma, bejik, mana bu yeriga. Ko'p gapirma, qanaqa bejik qo'lingni ko'tar. Ko'tar! Oy, tugmani bos, tugmani bo'la qol. Tugmani. Tugmani bo'lgan bo'lmaganga bosish mumkin emas-ku. Bo'ldi, men tushundim. Sinov muddati, sinalyapman men hozir. Zo'r aktyorlarniki ekan bular. Kim sinayapti deysan? O'zim ko'rsatmayman. Voy, xo'jayin. Vau, xo'jayin ham zo'r aktyorniki ekan, qoni ham haqiqiyga o'xshar ekan. Voy, talant, malades lekin bor-ku. Menga qara, sen borib ichkaridagi pullar hammasini olib chiq, men bu jinni ushlab turaman. Kelishdik. Malades, zo'r aktyorniki. Menga qara, ko'p qon yo'qotyapman. Jamasa doktor chaqir. Doktor, hozir, xo'jayin, doktorni. Sinov muddati yana sinalyapman. Qonun qoidaga doktor chaqirtirish kiritilmagan-ku. Doktor chaqirtirgani ketsam, ana bu yerdan o'g'ri, jinoyatchilar kelsa nima bo'lib qoladi keyin? Siz meni ishdan haydab yuboradi, qo'rqamga mana bunday qilasiz, keyin nima bo'ladi? Meni ishdan haydalgim yo'q. Bo'ldi. Malades, zo'r axlana ekansan. Bu zo'r qora bo'lar ekan-ku. Shunchaki o'zimning ishimni qilyapman, xolos, rahmat. Qara, ukam. Mana bu seni haqing. Malades, zo'r ekansan. Menga qara, agar mabodo bu yerdan ishdan haydalsang, yo bu yerdan aniq ishdan haydalasan. Keyingi ish joyini aytsak, biz seni xabar olgan boramiz. Tushundingmi? Bo'ldi, gap yo'q. Zo'r aktyorlarniki. Oylikni oldindan berishar ekan bu yerda. Shuning uchun qonun qoidaga qarab ishlash kerak, o'g'rilik qilib pul topmasdan. Gap yo'q. Qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tar. Qimirlama. O'zingizlarnikini bosinglar. Hozir qanaqasiga meniki bilib-bilmasdan tegib ketdimi hozir? Tugmani bosmadi-ku meniki. Kim chaqirtirdi sizlarni? Qo'shni binodagilar chaqirdi. Qo'shni xudoga shukur. O, meniki bilmasdan tegib ketdimi deb o'yladim tugmaga. Keyin voy, xo'jayinim meni ishdan Hey, xo'jayini meni ishdan mana bunday qilardi. Hey, xo'jayining nafas olmayapti-yu. Xo'jayinim talant, zo'r aktyorniki. Bu xo'jayinim katta bo'lsa aristokratlarnikini o'ynash kerak. Tushunyapsizmi? Zo'r aktyor. Hey, ahmoq, rostdan ham nafas olmayapti. Oladi, nima bu? Kallani ozgina mundoq qimirlating, kallani. Bu ol nafas olmasa o'lgan bo'ladi-ku, qanaqasiga bu? Oladi hozir, qarang. Hozir oladi. Yo'q, olish kerak hozir bu. Xo'jayin. Xo'ja. Bravo, молодец! Aktyorni kattasiniki. Gap yo'q, zo'r aktyor. Nafas olmasdan o'lganni o'xshatyapti sinov muddati. Gap yo'q, xo'jayin. Xo'jayin. Ana, aytdim-ku, zo'r aktyorniki. Kim? Xabar sizga. Hammasiga shu aytdi. Uni qo'lga. Yo'q, voy, o'zlarinikini boslaring, menga qara. Bu qilgan ishing uchun javob berasan, kamida 15 yilga qamalasan, tushundingmi? U yerda uxlab yotishga joy bo'lsa, mayli, meniki rozi. O'zingnikini qayir. Bo'ldi.
Ketib o'tgan payt odam kelmasa-da. Hozir. Firuz, nima gap? Nima edi? Hozir o'rta Firuz qo'yaman. Ha. Men gapirdingizmi Firuzaxon? Yo'q. Qalaysiz? Tinchlikmi? Vohima qilib. Voy, darsdan ustozim anaqa aldab sulab chiqib keldim. Nima gap? Nima chiqib keldingiz? Chaqirdingiz, keldim. Men siz chaqirmadim. Shudinchi? Yana ichdingizmi? Yo'q. Chaqirdingiz-ku. Men sizni chaqirmadim. Yoningizdagi odamni chaqiruvdim, siz kelibsiz. Har doim mashinaq qilasiz, bor-ku. Kim chaqiruvdingiz? Yoningizda o'tirgan odamni chaqiruvdim. Yonimda bilasizmi kim o'tirganini? Kim o'tirgandi? Dugonangiz o'tirgandi-ku. Ha, o'sha bilan hozir tug'ilgan kunga ketishimiz kerak edi. Vabshe har doimgidek umuman keragingiz yo'q joyda kirib keldingiz, bilasizmi? Tushundim. Sizni sevaman deb ismingizni yozdingiz, keldim. Dugonangizga aytmasangiz kerak. Yo, dugonamga aytaveraman men shunaqa. Bu parol-ku bizada. Ha, parolmi? Ha. Bizning parolimiz qanaqa unda? Bizning parolimiz yo'q. Bizning parolimiz bilasizmi nimaligini? Nima? Zebra deb o'ylaysiz doim. Bizning parolimiz zebra emas, bizning parolimiz eshak. Mana sizga. Rostdan. Bayramga, ha. Qaysi bayramga? Ana qilmagin. Nima dedi uylaklar? Keldimi? Rozimisan? Bo'ldi endi, ana qilmaylik. Bu anaqa-yu, men o'zim zakaz qilgan gul shakli bu. Kim qilgan? O'zim pulini to'ladim-ku, o'zim zakaz qildim. O'sha menga olib kelib berdingiz-ku, hozir to'g'rimi? O'zing to'laysan-da, kim to'laydi? Sen uchun men to'lamayman. Yaxshi, yaxshi, bo'ldi. Qachon ketasiz? Kimdir kelyaptimi? A? Kim kelyapti? Voy. Voy. Tushunmadim. Ey, to'xtang, qayerga ketyapsiz? Hozir siz ko'rsin nima deb o'ylashadi? Bormi seni? Kirmang, yaqin. Tamam deyam, ochilmaydi. Men aytganman sizga. Menga bir bekirsa bo'ladimi? Mana bu yerda joy bormi, bilmayman ham bu kvartira yo. Ering bor ekan-ku, tushundim. Kirik. Tevamanga balo bormi ering bor ekan? Mana buni orqasiga sip. Normatova. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy, mana mashqqa mashq qilib turgin deganda anaqam. Hijolatomay o'rganib ketganmiz. Qanday keldingiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, Normatova. Men o'zimga alohida dars o'ting dedingiz, hamma talabalarni tashlab mana keldim. Mamma bundan bitta ichvoring. Energiya ichdim. O'tgan safar ichganimizda u yog'ini eslolmay qolganman, kerak emas. Normatova, qani bu yoqqa keling-chi. Demak, darsimizni boshlasak bo'ladi. Qaysi fanida o'zingiz ayting? Yurak mavzusiga kelganmiz. Ha, yurakdan o'tib ketganmiz. Yo'q. O'sha yurakdan siz innamay o'tib ketdingiz-ku o'tgan safar. Ha. Men sizga necha marta aytdim? Asosiy joy bu, asosiy joy dedim. Bilasiz, Normatova, men yurakdan emas, men o'zi tashlab o'tib ketadigan mavzularim bor. Ha, masalan? Hamma domlalar o'sha mavzuni tashlab o'tib ketadi-ku, to'g'rimi? Voy. Kim o Normatova? Kim? Kim? Bilmayman. Erizmasmi ishqilib? Yo'q. Noto'g'ri tushunmasin tog'im. Men ruxsat hammaga ruxsat so'rab kelganmidingiz? Rektor kelmadimi orqasiz? O'tirlaring, lektsiyada hozir kelaman. To'xtang, hozir. Hozir sizga joy topamiz. Bu tarafiga. Yo'q, Zanit. Bu yoqqa. Bu yoqqa kiring, bu yoqqa. Qani? Yo'q, yo'q, yaxshiroq o'xshaydi. Oke, qayerga ketyapsiz? Salom alaykum. Assalomu alaykum. Santexnik. Televizor o'lsin. Santexnik emas, suv uzoqayotgan ekan. Nima ekan? Jumrayis qaytdi. Jumrak bor, jumrak 3ta joyda bor. Qaysi jumrak kerak sizga? Ikkinchisi kerak. İkincisi orqa tarafta. Avval tuzataymi? Endi hozir lekin normal ishlayotdi lekin. Yaqib qarab qo'ymasam bo'lmaydi. Kecha tuzatib ketishdi-da. Lekin hayotda Feruza opa chiroyli ekansiz. Rahmat. Qarayman. Nasriddinov?
Ha ustaz? Siz bu yoldan mı akıl yapsınız? Ya, mandan uyumuzu taziye bulup kaldı da cevap sorup kötü oluyoruz. Ya, bana taziye demek ustaz. Lekin siz semestrimga 5 baho qo'yib berasiz. Kimdir keldi, qarang. Tushunmadim. Gostinitsa bo'lib ketdi-yu. E? Voy. Opa! Ko'changa qorgani, axir sangana qorgani merjani. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, uzr. Siz qaysi nima uchun odam anatomiyasimi yo jo'mrak tuzatgan keldingizmi? Yo, men derazadan kirdim, eshik tagida o'chir ko'p ekan. Da, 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 bo'lishi mumkin. Bo'ldi, qatta qilamiz. Qat sizga udobni? Yoting любой joyga. Endi xolasiz tayyor yotganlar bor. Telefon qildinglar-u, yuragim og'riyapti deb o'shanga yurak massaj apparati ham olib kelganman. Yoting. Apparatingizni ham oynada olib kirasizmi? Yo, apparat o'zim bilan-u. O'zingiz bilanmi? Unda mana bu yerda slishkom yuragi slabiy bittasi bor. Qayerda? Mana mana bu o'ng tarafda. Mana to'g'ridami? Ha, mana mana shu tarafdan. O'rtadan bitta bossangiz to'chli joyga tushasiz. O'rtadan-a? Bu yerda sal anu yuragi baqvatrog'i bor. Ha, bitta sanchimizda to'xtatdi. Eshitmadi. Voy. Voy. Xo'z. Siz voy. Xo'z siz ishxonangizdan ruxsat so'rab kelganmisiz? Dokumentingiz bormi? Bunaqa ahvolda ko'rsa hozir menga nima deyishadi? Yo, men prosta buni kiyib kelgandim, boshqasiniki bu. Srochno bekining. Siz ko'rinmang mana uy. Mana bitta joy bor. Bitta joy bor. Joy borligi, qayerda joy borligini ham biladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yoq o'tingchi. Qatga o'ting. Yoqda. Tinchlikmi? Noro, mashtroda tursangiz yaxshi-da. Bu yerda skvaznyak bo'yapti. Shkaf orqasidami? Mashin o'zi zo'r joy mashki. Svet ham zo'r tushadi mashki. Menga qarang, o'tim yoqda. Tinchlikmi, nima bo'yapti? Bizani uyda. Feruz, men keldim, chaqirtiramiding. Miau. Erta kelar ekanman. Kim bu? Qo'shni, qo'shni. Yaqinda jinxonadan chiqdi, sal o'ziga kelishga ozgina vaqt bor, o'shanga. Yaxshi bahona. Qo'shnilardan ariza tushdi, shoqib o'tgan ekan, taq taq taq, xu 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 degan ovozni eshitib o'tgan ekan. O'qishga ham borgan unaqa arizalar. Doktorxonaga ham. Nima bo'ldi? Tug'ilgan kunga tayyorgarlik ko'rganmiz. Yaqinda tug'ilgan kuni. Yo'q, yo'q, yo'q. Bitta o'zi aldayapti. Mana hozir santexnik ichkarida ishlayapti. Mana bu yerda hozir xontaxta bo'yicha mutaxassisimiz bor. Bular tilarini anu narsa qo'yganimizni tushib ketmasligi uchun tekshiryaptilar. Turordingda. Yana kim keldi? Hozir. Brat, eri keldi. Assalomu alaykum. Eri keldi, xoch brat. Kechirasiz, qayerga ketdingiz? Xohlasangiz joy bor bu yoqda, keling. Okey, okey, keling bu yoqqa keling. Orqada mikrofon qolmapti. Kechirasiz, kimsiz? I? Ha? Ay, Erimanu? Voy, Erikam. Rostam. Mamla kim? Feruz. Ha, ertaga keling. Ha, ertaga keling siz. Yo'q, to'xtayman, hozir to'g'risi o'zim adashib ketdim. Men bilmasmidi erim meni? Men erim. Kim o'zi eringiz? Men seni erimman-ku. Siz meni erim emasmidingiz? Men erim. Menga qara. Menga qara. Men seni sinagandim, yaxki. Bu hammasi aksiyola meni o'rtoqlarim, yaxshi chiqlaringlar bo'ldi. Kel bu yoqqa. Lekin men o'rtoq emasman. Shoshmanglar. Men nimaga ertaga kelaman deyapman? Men erimman-ku sami? Siz ham erimsiz? Yana kim erim? Yo'q, yo'q, to'g'risini aytsam, mana chichi mashta hozir bittasi ko'zim tushdi, o'sha ham meni erim bo'lsa kerak. Yo'q, Feruz, voy, bu ayollarga ham hayronsan. Kim erimligini ham bilmaydi. Yo'q, ha. Bitta narsa. Men seni erimman. To'g'rimi? Ha, Feruzaxon, uzr. Nargi vanningizga kiyim ilib qo'ygan ekansiz, bunisiga qaray qolay. Bu 47-chi xonadonmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ha, uzr, adashibman. Men aytdim-ku, mana, yo'q. Ulama kariyo shumi? Yo'q. Yo'q. Zo'r mana adashibman. Lekin rahmat sizga. Ha, mayli. Okay, o'yna berdim, pulni bering. Bo'ldi, bo'ldi. Bular hammasi aktyorlar. Men seni shunchaki sinagandim. Men har kuni rashq qilaveraman-da shu xotinimni. Lekin ko'rdinglar menga vafodorligini. Bu ham o'rtog'im. 8-chi marting bilan tabriklayman. Voy, rahmat. Guldiroz Qarsegiyeva, Feruza Normatova.
Bu lentanı kırkış göreydi. Biz uzup koyduk. Hava oturum ha. Ve ahir... Hatta... Şabal caydısı bana. Yoga. Onda kolinle gülle be. Bu benim kuralım. Abi babası ihtiyat bu. Davul caydısı kolu da kural bile gülü yaptı. Kılıçıyla kesip koyuş bu ki. Fakat gün görüşürüm meydan. İşamanındı bu gece. Ey akmalı çalgın bu gece. İşamanındı bu gece. Fakat bir gün görüşürüm. Başla kendisi be. Başla. Ne mali kesip gerekirdi? Orta başlık. Baş ayağımı kesip koyasın. Bilesiz, üylengen be. Üylengen pricom. Bu meni algeç. Ne meni kesip gerekirdi? Uşu kesilgen. Kim kesti? Siz kestiniz, ala lentani kestiniz mi başlı? Kalay, kalay. Mene kızıl lentani. Men kestim. İçi o gelene ki adam dum dum bop kalır kendi. Katıbı. Vay. Katıbı. Ana. Çakır bu zaksı. Ana. Ana. Bir. Zavodumuz ham açıldı. Heyecanlı dakikalar. Başlıkka bahtı koyla. Namazımı aşıradı, hop mu? Baxta bağlı sizde. Yok, mende baxta yok. Hocayın yokoyun, hop. Başlık. İçeylek. Hiç babası bugün içeylek. İçeylek, içeylek. İçmekalımız gibi. Ayrıca bu, Lilha Bak'a doğru mu? Açadı. Ay, Lilha Bak'a bladı. Tost. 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 Ya, o tos var, başka tos. Orta başlık. Bana bugün Aral Zavutçuz açıldı. Siz için kursamı. Siz için, Emine siz için kursamı. Al. Al. Bekle öpe. Bekle öpe. Sen öpesan, ben öpüm ben başlıkta, bir öpe. İyi, mal da ben geldim. Hazır beni gelin, öpümü öldürüp koyasın. İyi. Orada varlık kim kal? Ben sizinle, bilas mı? Cingi okşatamadı. İyi. Ey ahmak, ahırcın şamçırağını işgalasın çıkardı. Vov. Az sızam, aralı işgalasın çıkarsın. Başla ben sizi okşattım, şorbadringi okşattım. Ne? Zakşkaya zor git hasta. Mayıl, velan biter tos ayıta mı? Ayıta. Mala yoshligimizda ma'lum opa aytardi. Alkashlar yomon odam deb. To'g'rimi? To'g'ri. Hozir men aytaman. Biz yomon odam emasmiz. Davay to'g'ri. Buni endi o'ylash qani? Men chaqirdingizmi? Mana mana. Ey! Kachat polvon. Zaksga dedim, Zarifa demadim. Xo'p, mayli. To'xta. Ketur. Nima qildik? Bir yoshlikni eslamaymizmi? Ey! Rostdan abi, yoshligingizda shunaqangi break dance tushardingiz. Bitta tushiring boshliq. Bizda yo'sildi. Ruslan! Qo'y. Qo'y. Don't this shit make a nigga wanna? Don't this shit make a nigga wanna?
birge oynaşız yoktu. Beni çakırdınız mı yana? Ey. Mana. Ey qaray. Ha. Sizni çakırmadı, borib işinizni qiling. Siz yarım soatdan keyin kerak bo'lasiz. Xo'p. Zaxskob chiqasiz. Xo'p. To'xta. Labay. Keto. Ey, zo'r o'ynadi dedingmi? Ha. Kayib bo'lib yiqilib tushdim, hali o'yinni boshlaganim yo'q. Ey. Yerda $10 nima qilyapsiz? $10? Qalbak ekan. Ulu qalbakligini qayerdan bildingiz? Va tuboy, qatta ko'rgansan $10 ikkita nol bo'lganini. Jilla $100 yirtib yubordi. Boshliq. Ha, tomoshabinlar. Boshliq. Ey, qaray boshliq. Ha. Qarab turibman. Bugun ha, men shu sizni aro zavodingiz ochilishiga ha, dahshat odam kelibdi. Hammasiga kelgan. Nima balo shuncha alkashmi? Ha. Boshlab bitta savol kelib qoldi. Mana fabrikangiz bor, to'g'rimi? Araq ishlab chiqarasiz. Araqni korobkaga solib, upakovka qilib, chet elga eksport qilasiz, to'g'rimi? Rosa qiyin ekan. Savolim shuki, shorti nimaga kalta bo'ladi? Shorti bilan aro. Tupoymisan? Uzr, boshlab uzumni narxini bilay degandim-da. Mayla nima yangilik? Zavodda nima o'ylab topishding? Bor, yangilik bor. Ikkita araq yaratdik. Birinchisini ichib qotasiz. Ikkinchisini qotib ichasiz. Zarakanlik. O'rtovozlik. Ha. Buni ishlab chiqargan arvog'i xishlasaras. Mana Malamba aroq ishlab chiqardim. Buni ichsiz. Ko'zingizga eng xunuk qizim chiroyli bo'lib ko'rinadi. Nima balo, bari xunuk qizlar kelganmi qarshi chovardilar. Sinab ko'rasizmi? Sinaymiz abki. Qala bitta ichi-ichi. Qani, mani yashpa. Yaman chiroyli ekan. Ye. Oti nima, Zohidmidi? Ey. Bu qiz bola-yu. Zohida. Zohidami? Ha. Oma zaxskaga yaman to'g'ri kelar ekan. Ey. Siz xursand bo'lmay, prosta bunga aro ta'sir qilyapsiz. Lekin действительно chiroyli qisqa. Ha, boshla. Menda undan injig'i bor. Ko'rsatgani taqiy. Taqiy, taqiy. Ha. Bu deseliyam taqiy. Men. Bu deseliyam taqiy. Aman taqdimu. Qaray, biz ixtiroqiga aradi ichasiz. Ha. Aro chempion Mahmud Murodovni zarbasiga ega bo'lasiz. O, shli bo'lib ketasiz. Qani, ichi. Ichirib qo'y. Ha, men. Hale, kaçok. Yaman ekan ha. Mahmud Murod zarbasi deysan. Ha ha ha. Qani sinab ko'ramiz. Mahmud aka bit turib disketaga qo'yardingizmi, aka? Bu bo'lmadi.
Ben özümge zor rakip topama. Şortta. I might chip off, man. I got this, y'all. Eto, hurmat görüyorsam kesem onundan duruyordu. Sakin, başlak. Ağzım ben bunu sikemeykesini sindirama. Ya, sasmaya duruyor, okey? Ya, stop. Okey, yapma, yapma. Vali, otur, durayım, tamam. Oturayım. O roldan çıkar oğrum hadi ya, tamam mı? Hey, umla uğraşan be siz. Ne bak ya? Ha, o sizden küçülü. Bu yem içi o yem mi? Yok. O Zavatskoy küçülü. Zavatskoy? He. Onu da bunge bir de soru verin mikrofonizma. He. Sizge soru. Beri. 250'ye 250'ye koşsun, ne içi ola? Pitsot. Ha? Pitsot. Pitsot, skolka bit na uzbekski? 500. 500. Notora 05 ara olar. Bravo Allah. Bravo Allah. Baplanı. Matematikaga 0 0 akansız. Siz bilan hazır 100 fi 100 qilamiz. Ha. Tavqi. Yo'qda gap yo'q. Yo yo shek, yo to'xtab tur. Yo 5 fi 5 qilaylik. Muska qo'y var, ur var meturing. I'm my chip on me. I got this job. Ne kolay akı? Fesu fesu. Oha. Oha. Aka bu sizga ano ringmas. Hazirli tushunmaydilar shekilli da xafa bo'lmang. Biz ringda urushmaymiz. Ha? Oktagonga urushamiz biz. Bayt urushmaysizmi? E baka! Shup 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 shup. Vallohi ke roldan chiqarib yubordingiz odamni. O'ziyam araqlarim qolib ketdi. Naqilli bo'lsa dal shu o'ylaymizmi? Aka o'yin o'raylarga. Gap yo'q. Gap yo'q. Va qaray boshliq, hozir o'tirib o'ylab qoldim-da. Biz o'sha arroz zavodni ochib to'g'ri qildik-ku. To'g'ri qilmadik. Nima? To'g'ri ish qildi. Hali anovchini ichib borib, eshikni shaqaq etib o'zi kirdi. Ashi eshik hali to'g'rilanmayapti, shamol g'irillatib ketdi. Ana xotinga jahl qilib, mana kosalar sindirib tashladi. Ovqat yegani kosa yo'q, qozonni o'rtaga olib kelib yeb o'tiribmiz. Ke ana to'g'rida qo'shni ham yozib beribdi. To'paloqqa kelibdi. Men ayt Mahmud akadan qo'rqmaganligim. Ula bula koy, la bula da akçı babası bugün bayram. Doğrum bayram. İçelim. İçelim. Olduk. İçelim. Olakır. Keçet bol var mı sen? Evet. Olduk. Ya dede şu adamı diz, ben sizi kıdırıyorum ben. Dede, yine iş var mı? Uyga borib yana janjal qilasizmi? Yana oyim burasizmi? Kecha ichib kelib qiyan janjalingizdan keyin oyim mazalari bo'lmayapti. Ukam bir o'zi uyida. Yuring dada. Iltimos sizdan yuring. Bor uyga bor. Yuring. Yuring dada. Bor uyga. Beadab denglar bexos. Mayliga kechirmanglar. Amakilar iltimos dadamga ichirmanglar
yotib olsalar netaman, o'lib qolsalar netaman, haydamanglar ketaman. Dadamga ichirmanglar, boshlarga otmang g'amni, zahar qilmang xushdamni. Uradilar onamni, dadamga ichirmanglar, dadamga ichirmanglar. Qarshingizda paydo bo'lamiz har kun. Sariq bola boshchiligida yana sizlar bilan bo'ladi o'sha aristokratlar. Yangi mavsum o'zgacha uslub, quvnoqlikda yangi bolaga. Sog'inamiz muxlislarni, endi navbat bizga.